Jonim, senga ajoyib sovg'am bor. Qanaqa? Hozir ko'rasan. Oxirgi manzil shu ekanda. Sanga esa alohida rahmat. Bilasanmi nima? Baxt bu undan bundan qidirish emas. Baxtni seni qadrlagan insondan qidirish kerak. Sen o'sha insonni yuragini yaralading. Seni qadrlagan, sevgan insonni qadriga yet. Sog' bo'l, farishta. Shumidi orzularim. Nega boylikka uchib sevgan insonimni aldadim? Sevgisini oyoq osti qildim. O'zimni xor qildim. Baxtni pulda deb o'ylab adashdim. Ey Allohim, kechir. Gunohkor bandangni kechir.